Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana yangi обзор dagi ko'kka oq qilingan MDF крашеный materiallarida qilingan chiroyli ishimiz go'zal tarzda bitgan, xudo xohlasa. Xo'p, размер lariga keladigan bo'lsak, 380 ga 270 joylarga chiroyli tarzda o'rnaydi. Xo'p, bu кухонный набор imizda har doimgidan maqtalanadigan orqalari granit kafellarda bo'lgan, doskalarni usti искусственный quyma tosh, qalin sifatli, chiroyli tarzda, мойка lari бесплатный holatda, смеситель lari, сушилка lari, xo'p, yonida kargolari bor, bir emas, ikkita. Xudo xohlasa, qoshiq поддон larigacha joylab ketganmiz. E'tibor berasizlar, davchilik tortmalari ham gaz plita, вытяжка larda chiroyli tarzda Zifler firmasini yaxshi бытовой larni qo'yib qo'yganmiz. Ichlari ham chuqur tarzda bo'lgan, полный этаж полка. Ko'rasizlar, baho beringlar, xudo xohlasa. Taglariga ham e'tibor beringlar, chiroyli полка lar qo'yib chiqqanmiz. Bu yerlari tortmalarigacha davchilik. Xo'p, ochiq joylari ham полка. Xudo xohlasa, bu ishimizga qiziqqanlarga, xo'p, 1 metri pagana metr hisoblanadi. Tepa pastiga 4 million 500 ming so'mdan vodiy bo'ylab доставка larimiz бесплатный holatda yasab beramiz, chiroyli tarzda. Qiziqqanlar aloqa chiqarasizlar, pastda nomerlar qoldiramiz. Xo'p, bu ishlarimizda doskalariga e'tibor bersanglar, искусственный quyma tosh qilingan yaxshisidan. Mana oddiy ishlarimiz ham bor. Kimga xohlaganlarga kichkina, katta, chiroyli tarzda qilib beramiz. Xudo xohlasa, aloqa chiqarasizlar, pastda nomerlar qoldiramiz.